hali ham shunaqa yomon narsalar ishlayapti-da, zo'ravonliklar bor. Mana 10 yil bo'ldi mustaqil bo'lganimizga, 35 yil demaylik-da, lekin hali ham ishlayotgan ekan. Mana hozir yuqoridan og'zaki buyruq bo'lganmish, mana zaryadka qiladigan elektrostansiyalarni o'chirib tashlashyapti. Shahar bo'yicha 300 atrofida, qarochi, butun stansiyalar o'chirilgan. Tok bor, megavat bor, spektr bor, kilovatt bor, mana shularning hammasi qo'shib hisoblaganda 300 ta tasavvur qilyapsizmi? 300 ta. Mana shular pul tikkan. Bunaqa elektromobil ko'payib ketishiga, gazlarda o'chirtlar kamayishiga mana shu tadbirkorlar pul tikkan edi. Meni prognozim, katta o'yinchi, zo'r chinovniki bor, tanishi bor, o'yinchi O'zbekiston bozoriga kirib kelyapti. Uni buni o'chirtirishyapti. Bu prognoz, subyektiv prognoz. Bo'lishi mumkin, siz nima deysiz? Chunki 300 dan oshuv hech qanaqa xat hujjatsiz, boshqasiz, prosta og'zaki buyruq bilan o'chirishgan. 300 ta tasavvur qilasizmi? Bu lekin prezident administratsiyasiga yetib borsa borib, balki bilishar bilmadim. Yetib borsa, agar men to'g'ri gumonda, yaxshi gumonda bo'laman, agar yetib borsa-yu bilishmayotgan bo'lsa, ko'tini yoradi kim o'chirgan bo'lsa ham. Allohu alam, shunaqa deb o'yladim. 300 ta stansiya bu вообще нереальный anaqa количество-da, statistika-da. Prosta o'chirib qo'yishgan, tasavvur qilasizmi? Agar mayli xo'p deb hammasini o'chirib qo'ysa borib, mana ko'chadagi elektromobillar bor, hammasi to'ksiz qoladi. Kadastr yo'q deb, hech qanaqa buyruqsiz, boshqasiz, xat hujjatsiz, ordersiz apparatlarni o'chirib ketgan. Bular hammasini nalogini to'lasa ham, prozrachniy oppo ishlasa ham. Kadastrni muammo qilishgan menimcha, lekin qonundan kadastrni so'rashga haqqiligi yo'q. Noqonuniy degan joyi yo'q. Qonundagi dirka bu. Tadbirkorni foydasiga yoki davlat foydasiga ham bunga ham hal qilinmagan. Bu yangi направление, oldin bo'lmagan, bu to'g'risida hech kim o'ylamagan. Endi bunaqa paytda yangi qonun loyihasi, yangi qaror loyihasi ishlab chiqarilmagungacha bu faoliyatni olib borish kerak. Chiqar qonun faoliyati, qaror chiqar, keyin bu ish faoliyatini to'xtatsin. Bu noqonuniy emas, lekin qonuniy ham emas. O'shanda tadbirkorni yoki xalqqa manfaati o'ylanish kerak emasmi? Kimdirlarning manfaati o'ylanishi u noto'g'ri narsa u. Ko'proq odamning manfaati o'ylanish kerak deb o'ylayman, alloh alam. Yana o'rganib to'liqroq video qilaman.